Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuyimiz shaxsning individual psixologik xususiyatlari deb nomlanadi. Bugungi mavzuni yoritishda quyidagi 4 rejani asos qilib oldik. Birinchi rejamiz shaxsning individual psixologik xususiyatlarining umumiy tavsifi. Ikkinchi rejamiz temperament shaxsning individual psixologik xususiyati sifatida. Uchinchi rejamiz qobiliyatlar va ularning turlari. To'rtinchi rejamiz xarakter va uning shakllanishi. Mavzuyimizni boshida avvalo individuallik tushunchasini mohiyati bilan tanishib o'tsak. Individuallik bu insonning o'ziga xosligi, psixologik va fiziologik xususiyatlarining yig'indisi bo'lib, uni boshqalardan ajratib turuvchi betakror belgi va xulq-atvoridir. Bu tushuncha shaxsning o'z faoliyatini boshqarishi, qiziqishlari, his-tuyg'ulari va qobiliyatlarining o'ziga xos namoyon bo'lishini anglatadi. Individuallik har bir inson psixikasini takrorlanmas o'ziga xosligi bo'lib, u ijtimoiy, tarixiy, madaniyat rivojining subyekti sifatida o'z hayot faoliyatini amalga oshiradi. Rubinштейnning ta'kidlashicha, inson unda o'ziga xos takrorlanmas alohida xususiyatlar bo'lganligi sababli individuallikka ega. Merlin bo'yicha individuallik bu o'z-o'zini rivojlantiruvchi va o'z-o'zini boshqaruvchi avtonom, unikal, qaytarilmas biosotsial tizim, individ, shaxs va ular o'rtasida mavjud bo'lgan aloqalardir. Individuallik, alohidalik, takrorlanmaslik, boshqalar bilan taqqoslaganda uning unikalligidir. Rizvitskiy bo'yicha individuallikning belgilari qaytarilmaslik, yagonalik dir. Shaxsning qaytarilmas o'ziga xos xususiyatlaridan biri bu bilamizki temperamentdir. Temperament o'zi nima degan savolga javob beradigan bo'lsak, temperament inson faoliyati va xatti-harakatlarining dinamik va emotsional tomonlarini xarakterlovchi individual xususiyatlar yig'indisidir. Insonning xatti-harakatlari faqatgina ijtimoiy sharoitlarga bog'liq bo'lib qolmay, uning tabiiy tuzilish xususiyatlariga ham bog'liq bo'ladi. Temperament individning biologik tuzilishi bilan belgilanganligi sababli juda erta bolalarning o'yin faoliyati, mashg'ulotlar va muloqotida aniq namoyon bo'ladi. Temperament insonning butun psixik hayotini bezaydi. Emotsiya, tafakkur, irodaviy harakatlarning kechishiga ta'sir etadi. Nutqning tempi va ritmiga ta'sir ko'rsatadi. Temperament shaxsning dinamikligini xarakterlaydi, ammo uning e'tiqod, qarash, qiziqishlari, axloqiy tarbiyalanganligiga bog'liq bo'lmaydi. Bilamizki, nerv jarayonlarining xususiyatlari ularning kuchi, muvozanatliligi, harakatchanligi bilan belgilanadi. Temperamentning fiziologik asoslarini, u aynan tiplarini kuchliligi, kuchsizligi, muvozanatsizligi, harakatchanligi va inertligiga ko'ra tiplarga ajratish maqsadga muvofiq. Natijada ushbu quyidagi tiplar ajratiladi. Birinchisi, kuchli muvozanatsiz tip. Nerv faoliyatining bu tipi qo'zg'alish jarayonining kuchliligi, tormozlash jarayonining kuchsizligi bilan xarakterlanadi. Ikkinchi tip kuchli muvozanatli harakatchan tip. Bunda qo'zg'alish va tormozlanish jarayonlarining kuchi teng bo'ladi. Uchinchi tip kuchli muvozanatli inert tip. Bu tip harakatlarning sustligi bilan ajralib turadi. Kuchsiz tip bo'lib, to'rtinchi tip kuchsiz tip bo'lib, qo'zg'alish va tormozlanish jarayonlarining kuchsizligi, nerv jarayonlarining kam harakatchanligi bilan xarakterlanadi. Shunga muvofiq temperamentning 4 turini ajratish mumkin. Bular xolerik, sangvinik, flegmatik va melanxolik. Temperament tiplari va ularni xarakterlovchi psixologik xususiyatlar haqida tanishib o'tadigan bo'lsak, xoleriklar kimlar? Bu tip namoyandalari yuqori darajadagi qo'zg'aluvchanlik va uning natijasida xulq-atvorning muvozanatsizligi bilan ajralib turuvchilar hisoblanadi. Xolerik temperamentli kishilar beqarorlik, jahldorlik, munosabatlarda shartdakilik, faoliyatda energiya boylik xususiyatlari bilan boshqa temperament tiplaridan farq qilib turadilar. Sangvinik tipidagi insonlar bu tip uchun harakatchanlik, hayotning tez o'zgaruvchan sharoitlariga yengillik bilan moslashish xususiyati xosdir. Odamlar bilan tezda aloqa o'rnata oladilar. Jamoada quvnoq, emotsiyalar tezda hosil bo'ladi va osonlik bilan o'zgaradi. Flegmatik tipdagi insonlar tinch, osoyishta, muvozanatli, doimo bir xilda hayotning tirishqoq va qat'iy mehnatkashi hisoblanadilar. Nerv jarayonlarining inertligi va muvozanatliligi flegmatik tipga xos bo'ladi va turli sharoitlarda ular tinch qolishni afzal ko'radilar. Melanxolik tipdagi insonlar yuqori emotsional sezuvchanlik bilan boshqa tipdan farq qiladilar. Ular ancha vazmin, odamovi, qiyin sharoitlarda qat'iylikka ega emas, xavfli vaziyatlarda kuchli qo'rqinchni his qiladilar. Endi navbatdagi individual tipologik xususiyat qobiliyat haqida ma'lumotlar bilan o'rtoqlashib o'tsam. Qobiliyat bu insonning muayyan faoliyat talablariga mos keluvchi va uni muvaffaqiyatli bajarish sharti bo'lgan individual psixologik xususiyatlardir.
Quyidagi ikkita ko'rsatkich insondagi u yoki bu faoliyatga bo'lgan qobiliyatlar haqida xulosa qilishga asos bo'lishi mumkin. Ular qaysilar degan savolga javob beradigan bo'lsak, birinchisi faoliyatni o'zlashtirish tezligi va yutuqlar sifati. Qobiliyat birinchidan insonni boshqalardan ajratib turuvchi individual xususiyat. Ikkinchidan, u oddiy xususiyat emas, balki psixologik xususiyat. Shuning uchun ham egiluvchan, uzun barmoqlar yoki baland bo'y garchi muayyan faoliyatda muvaffaqiyatga erishishga yordam bersa ham, bular qobiliyat hisoblanmaydi. Uchinchidan, qobiliyat har qanday individual psixologik xususiyat emas, balki muayyan faoliyat talablariga javob beruvchi individual psixologik xususiyatdir. Qobiliyatlar rivojlanishining asosiy zamini bu layoqat hisoblanadi. Layoqat o'zi nima degan savolga javob beradigan bo'lsak, layoqat miya, nerv tizimi, analizatorlarning ba'zi tug'ma anatomik fiziologik xususiyatidir. Layoqat qobiliyatlarning hali rivojlanmagan, ammo faoliyatning birinchi marta sinalishidayoq namoyon bo'luvchi birlamchi tabiiy asosdir. Layoqat sifatida biz ko'rish va eshitish analizatorlarining ba'zi tug'ma xususiyatlarini, birinchi, ikkinchi signallar tizimini munosabatini ko'rib chiqishimiz, tahlil qilishimiz mumkin bo'ladi. Qobiliyat bu insonning muayyan faoliyat talablariga mos keluvchi va uni muvaffaqiyatli bajarish sharti bo'lgan individual psixologik xususiyatdir. Qobiliyat shaxsga ma'lum faoliyatni muvaffaqiyatli bajarish, bilimlarni tez va osonlik bilan o'zlashtirishga yordam beruvchi xususiyat. Qobiliyat shaxsning muayyan faoliyat turini muvaffaqiyatli bajarishga bo'lgan layoqat darajasini ifodalaydigan turmush jarayonida hosil qilinadigan individual xususiyatlar yig'indisidir. Qobiliyatlarni asosan ikkita turi mavjud. Bular umumiy qobiliyatlar va maxsus qobiliyatlardir. Shaxsning individual psixologik xususiyatlaridan yana biri bu xarakterdir. Xarakter nima degan savolga javob beradigan bo'lsak, xarakter ijtimoiy muhit ta'sirida tarkib topib, shaxsning voqelikka va o'z-o'ziga bo'lgan munosabatida ifodalanadigan, uning muayyan sharoitlardagi xatti-harakatlarini belgilab beradigan barqaror individual psixologik xususiyatdir. Xarakter tuzilishida shaxsning voqelikka turli munosabatlarini ifodalovchi 4 guruh xususiyatlarni ajratish mumkin. Birinchisi, shaxsning mehnatga bo'lgan munosabatlarini ifodalovchi xususiyatlar. Ikkinchisi, shaxsning boshqa odamlarga bo'lgan munosabatlarini ifodalovchi xususiyatlar. Uchinchisi, shaxsning o'ziga bo'lgan munosabatlarini ifodalovchi xususiyatlar. To'rtinchisi, shaxsning narsalarga bo'lgan munosabatini ifodalovchi xususiyatlar. Xarakter yunonchadan tarjima qilinganda tamg'a, belgi ma'nosini anglatadi. Xarakterning fiziologik asosini temperament tashkil etadi. Nerv jarayonlarining muvozanatliligi yoki muvozanatsizligi, kuchi yoki kuchsizligi, harakatchanligi va inertligi insonning reaksiyalari, xulq-atvori butun faoliyatini bezab beradi. Xarakter aksentuatsiyasi bu xarakterning alohida xususiyatlarini haddan tashqari ifodalanishi deb ataladi. Xarakter aksentuatsiyasiga olib keluvchi omillar giperopeyika. Birinchi omil giperopeyika, bolaga haddan tashqari ortiq g'amxo'rlik qilish, oilaviy munosabatlarning yomonligi, nosog'lom psixologik muhit, qarovsizlik, bolani o'z holiga tashlab qo'yish. Ikkinchi omil nazorat qilmaslik, loqaydlik, psixologik jarohat beruvchi holatlar. Uchinchi omil emotsional rad etish, yetarlicha g'amxo'rlik ko'rmaslik va oilaviy nizolar. To'rtinchisi haddan ortiq talabchanlik, asossiz e'tirozlar, emotsional qo'llab-quvvatlamaslik. Bugungi mavzuyimiz shulardan iborat edi. Ushbu mavzuni quyidagi adabiyotlardan qayta tahlil qilib o'rganib chiqishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.